Mana shu Lambert bo'lsa kerak. Ha, mana shu ancha. Alo. Alo, aka, hormang, assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Turmush charchab. Aka, boya gaplashdik, mana Lambertda o'sha остановка dan sal o'tib turibman, aka. Ham sariqda Lambert turib. Qora mashinadamisiz? Да, да, aka, shunda. Ha, mana ko'rdim sizni. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rdim. Hozir. Keling, bo'ldi, bo'ldi. O'zi bir ikki marta keluvdik, mana shu Lambert bo'lsa kerak deb o'yladim-da. Aka, hormang, salom. Turmush charchab. Ha, keling, aka. Ochib yubor bagajni. Yoningizdami, aka? Yonimda, yonimda, mana aka. Tarozani uni qo'yib to'g'irlab. Shu siz aka har oy to'laverib 600 qancha mingdandir foizga yana odam to'g'risini aytsa ezilib ketdi ham. Foiz to'laveribmi? Ha, tinchgina sotib Ber, olib qolaylik. lupani ber. Aloqaga chiqaman. Rahmat shunchalik kelganingizga aka. 500 gramm, 500 gramm. Aka, tarozi to'g'ri. Taroz. Mana anaqasi u anaqaga o'ynaydi, aka. Biz nol, ha, shamol bilan. Xo'p, buningiz probalarini nechi ekan? Fanaringni yopishtir yo'lingni. Aka, mana bu цепочка mi, brasletmi, nima edi nomi? Shu Braslet. Menimcha sal balandroq probasi bu. 700 qanchadirmi deyishuvdi men Lambardga qo'ygan paytim. Ha, narxini bosh, mana uzugingiz 585 ekan. Ha, probasini boshqa demidi? Hop, qatida ekan. Deyishuvdi, bir yaxshiroq deyishuvdi. Mana artiga yozilgan ekan. Да, да, buningiz aka 22 karat ekan, 916 proba. Xo'p. Men sizga отдельно отдельно hisoblab beraymi, общий hisoblab beraymi? Общий aytavering aka, farqi yo'q. Bo'ldi, unda qarang. Nechi puldan olayotganingizni ham bitta aytib Xo'p. o'tib ketsangiz. Qarang aka, buningiz 22 karat, xo'p, 916 proba, 572 ekan, вес i. Xo'p, buni 1,5 milliondan qilib beraman, 1 grammini. Xo'p, 8 million 580 ming botdi. 8 million 600. Xo'p, buningiz 396, bu 585. Ha, buningizni aka 900 mingdan qilib beraman 1 grammini. Narxi ancha tushib ketgan aka. Xo'p, 3 million 564 ming botdi. 3 million 600 qilib beraman, qarang. 8 million 600. Xo'p, плюс 3 million 600. Xo'p, 12 million 200 botdi ekan. Siz qancha dedingiz boya Lambertga? 9 million dedingiz. Qancha bersiz? 9 Kamroq pul olgan ekansizda. Lekin foizini to'lab yurganingiz ham shu. 12 million 200 botdi, aka. Man tillaga bo'ldi. Ikkalasi. Bo'ladimi aka? Rozi? Ber, pulni ber. Pul olsam, так, aka, yaxshi yo'lga qo'yibsizlar. Lambartlarga kelib olib ketarkansizlar, uydan ham olib ketasizlarmi? Mana aka, 12 million 200. Yo'q, uydan olib ketmaymiz aka. Faqat Lambartdan olamiz-da. Ha, yo'q. Ha, uyga, ofisga bormaymiz. Lambartda o'zida. Lambartlarga kelasizlar. Ha, u ham klientlarga endi aka, o'zimizdan. Siz ham Bo'ldi, bo'ldi. birinchi marta sotmayapsiz. Rahmat aka. Aka, Salomat sog' bo'ling, joningiz sog' Rahmat bo'lsin. kattakon. Hop, sog'.